adam. Maxsus Chevrolet ko'chasida Lacetti rusumli 01-636 USA avtomobilini to'xtatganimizda to'xtash ishorasiga bo'ysunmasdan harakatlandi. O'rtasidan kuzatib borib, kvartal orasida kirib, o'rtasidan kirganimizda avtomobilni ko'rgan chora-tadbirlar natijasida to'xtatib tekshirganimizda haydovchini avtomobilni qayd etish guvohnomasi yo'qligi hamda haydovchining og'zidan spirtli ichimlikda anqib turganligi uchun tibbiy ko'rikka taklif qildi. Tibbiy ko'rik xulosasida alkogoldan mastlik holati aniqlandi, avtoulov vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yildi. Tushib, yonlarga o'tirib oling. Yonlarga o'tirib oling, iltimos. Ertaga olib chiqsiz, hujjatlaringizni to'liq olib chiqish mumkin. Iltimos. Sho'rasini Parkent Mirzoulbek chorag'alarida davlat raqamsiz harakatlanib kelayotgan Trailblazer avtoulovi to'xtatilib, hujjatlarni tekshirish jarayonida 10 kunlik muddat boshqarish umri bo'yicha hisob ma'lumotini amal qilish muddati o'tib ketganligi aniqlandi. O'rnatilgan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtoulov vaqtincha jarima maydoniga olib kelindi. No comment. Ulug'bek Parkent chorag'alarida xizmat olib bordik. Xizmatimiz davomida soat taxminan 20:00 larda Kobalt rusumli avtoulovni davlat raqami 01 va 103 KB avtoulovni Jizzax qishlog'i yordamida to'xtatilganda mening qonun talablarimga bo'ysunmasdan harakatni davom ettirdi. Ko'rilgan chora-tadbirlar natijasida Parkent ko'cha Parkent bozorining oldida Kobalt avtoulov to'xtatilib, haydovchiga qoidabuzarligini tushuntirib, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va avtoulov vaqtincha jarima maydoniga qo'yildi. No comment. Biz 13 Malibu haydovchisini to'xtatdik. Aha. Tekshirish davomida. Aha. Qonun qonunlashtirishga ruxsatnomalari yo'qligi aniqlandi. O'rnatilgan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Haydovchi bilan birgalikda jarimadan keldi. General aka, bugungi reyd davomida siz tomonidan nechta turdagi qoidabuzarliklar aniqlandi? Reyd davomida ikkalasi ham oyna qoraytirish ruxsatnomasi yo'q avtomobillar aniqlandi, ikkita aniqlandi. Ikkalasi ham o'rnatilgan tartibda jarima maydoniga qo'yildi. Bugungi reyd vaqtida ruxsatnomasi tonirovka tortilgan, qora tonirovka tortilgan avtomobillar bo'yicha ishladik va transport vositalari bo'yicha ma'muriy bayonnoma tuzilib, mashinalar vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yildi. Aynan hozirgi vaqtda siz tomonidan qanday ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi? Aynan men tomonidan hozir Malibu 3-5 raqamli transport vositasiga ruxsatnomasi nima qilingani bo'yicha 126 modda, ya'ni 70 bandiga asosan mashina jarima maydoniga qo'yib, ma'muriy bayonnoma tuzildi. Tegishli qoraytirilgan ruxsatnomasida qachon harakatlangan? Bugun siz tomonidan nechta qoidabuzarlik aniqlandi? Men tomonidan bugun 3ta ma'muriy bayonnoma tuzildi, qoidabuzarlik aniqlandi. Uchalasi ham yo'l harakati qoidasining 70 bandi bo'yicha, 126 moddasi bo'yicha, ya'ni qoraytirilgan tonka bo'yicha. Qo'pol qoidabuzarlik aniqlandi. Qo'pol qoidabuzarlik bo'yicha aniqlandi. Mirzoulbek chorag'alar kesmasida Captiva rusumli davlat raqami 01G773 JB avtomobili to'xtatildi. Haydovchining hujjatlarini tekshirish paytida haydovchi avtomobilni hujjatlarsiz, ya'ni haydovchi guvohnomasiz boshqarganligi aniqlandi.
va joyida quyidagi qoidabuzarlik uchun bayonnoma rasmiylashtirib, avtolov jarimasi qo'yildi. Mirzo'lubek tumanida o'tkazilgan tungi tadbirlar natijasida ushbu Mercedes rusumli transportsiyasi to'xtatilib tekshirilganda haydovchiga tegishli bo'lgan hujjatlari yo'qligi aniqlandi va belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, Mercedes rusumli avtotransportsiyasi vaqtinchalik jarima maydonchasiga olib kelib joylashtirildi. Men tomonidan o'tkazilgan reyd tadbirlarida ikkita, ya'ni oynalarini suvni o'zgartirilgan transport vositalari aniqlanib, belgilangan tartibda jarima maydonchasiga olib kelib joylashtirildi. 01-233-JF transport vositasi to'xtatildi. Haydovchi bilan suhbat davomida haydovchiga tegishli haydovchilik guvohnomasi yo'qligi aniqlandi va avtomobil vaqtincha jarima maydonida saqlab turilishiga olib kelindi. Naftun kulu Mızdoğlu ve Çolak hastı. Polis turlusu kentine kurulun tohut kendimizi. Aftuğu yoğun oynanları gibi bu basitleri ile Tangrof köprü. Kol geldi ki anıklandı. Selamun aleyküm. Bilgilerin tartıştı. Mamuru böyle nasıl yaştı? Aftuğu kelimeden okuyun. O'tkazilgan maxsus reyd tadbir natijasida bugun 13 fevral 2021 yil o'tkazilgan maxsus reyd natijasida Mirzo'lubek Parkent chorrahalarida Lexus avtomobili to'xtatilganda tegishli hujjatlarda kamchilik aniqlanib, avtomobil vaqtincha jarima maydoniga olib kelindi. Mirzo'lubek tumanida o'tkazilgan tungi reyd tadbirimizda Malibu rusumli qora rangli transport vositasini to'xtatib hujjatlar tekshirilganda oynalarning tusini o'zgartirishga davlat tarafidan berilgan ruxsatnomasini amal qilish muddatlari tugaganligi aniqlandi va transport vositasi belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib jarima maydonchasiga olib kelindi. Xizmat o'tkazayotgan vaqtimizda yangi davlat raqam belgisi taqilmagan transport vositasini to'xtatib tekshirdi. Tekshirganimiz natijasida haydovchi boshqaligi ma'lum bo'ldi. Ya'ni firmaga berilyapti, boshqaruv huquqsiz. Shu asosida boshlanib vaqtinchalik jarima maydoniga olib kelib qo'yildi. Bugun siz tomonidan jami nechta qoidabuzar aniqlandi? Qo'pol qoidabuzar aniqlandi. Xo'p, bugungi xizmat davomida 5 ta qo'pol qoidabuzar aniqlandi. Barchasi transportsiyasi jarima maydoniga qo'yildi. Bo'ladi, bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. Avtolovimiz ishonchnomasi yo'qligi uchun jarima maydoniga olib keldik va ma'muriy bayonnoma tuzib, qonuniy ravishda chora ko'ramiz. GB Malibu avtomobili to'xtatib tekshirilganda avtomobilni ruxsatnomasi, oynalarida oynalari qoraytirilgan ruxsatnomasi yo'qligi aniqlandi. Shu sababli mashina vaqtinchalik jarimadan qo'yildi. Siz mandan dokument olsin, Ilhom akaga berib qo'yasiz. Men olmadim. Bu danningizni uryapti planshetga. Hozir planshetda danning chiqish kerakmi? Yo'q bo'ladigan bo'lsa, yana ketdik mashinaga o'tiramiz, ketdik bomga borib, danning chiqaramiz. Bilingmi? Nima muammo yo'q. Qaysi bomga boramiz? Mana mana tu uzoq emas. Ketdik. Ye? Bugungi reyd davomida 005 Land Cruiser avtolovni to'xtatib tekshiruvimizda haydovchini qanaqa hujjatlari yo'q. Transport vositasini qayd qilish guvohnomasidan tashqari. Oldi, orqa oynalari, orqa oynalari qoraytirilgan. Uni ham ruxsati yo'q. Shu sababli avtolovni jarimadan qo'ydik. Va reyd davomida avtolov Mirobod tumani Shahrizabz ko'chasida harakatlanib kelayotganda to'xtatildi. Haydovchi uyiga telefon qo'yibdi. O'zini shopirim bor deyapti. Telefon qo'yibdilar, tegishli hujjatdan top bera olmayaptilar. Va biz tegishli hujjatdan topishini kutdik, lekin taqdim qila olmadi. Xolislar ishtirokida yana bir marta so'raldi. Haydovchi yana top bera olmagandan so'ng mashinani vaqtinchalik jarima maydoniga olib keldi. To'xtatildik, o'zlari ham aniq qilmayapti, kimdir krasska setka o'tgan. Buni qayda qilinadi? Haydovchi yo'l harakati qoidasi nima deydi? Hujjatlarni ko'rish kerak, avtomashinani ko'zdan kechirish kerakmi? Texnik soz, nosozligini? Texnik soz, sozligini bilish maqsadida o'tirganda hamma narsasini tekshirib haydash kerak. Hozir shu uchun nima qanday chora ko'rasiz? Shu uchun men bu bayonnoma rasmiylashtirib, mashinani vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. No comment. Vaqtincha jarima maydoniga qo'yib turamiz. Avtomobilingiz maxsus haydovchilik guvohnomasi yo'qligi sabab.
Evet, düşündüm rasmını bölüşüm mümkün, lakin boş karış. Bugün 30 yılgen basız red tadbırı da Transoftası yani Engel Transoftası 01O 266 OA Transport Ostası da Kurtatıl tekşirilgen de Transoftası da Haydoçuk'a tekişli Haydoçuk'un bloklaması yokluğu sababli Transoftası 30. Carmanyol'da satılıp duruluyordu. Tadbir yüzasından dokument proverka yakam to'xtayapman. Foyda buzarligi yo'q, boshqasi yo'q. Hujjat bormi? Hujjatlarini taqdim etishni so'rasam, disagasi so'rayapti. 975-chi qonunni 2-11-chi bandini tanishtirish xohlasam, tanishtirishdan xohlamayapti ekan. Navbatchilik qismi nomerini beraman deyapman. Tadbirdaligi bo'yicha to'liq axborot bermayman. 975-chi 2-11-chi bandiga to'liq yozilgan. Boshqa e'tiroz joyi yo'q. Faqat disagasi bo'lsa hujjat ko'rsataman deyapti, akam. Bo'ldi, bo'ldi. Hujjatlarni so'rib bo'ldi. Haydovchi bo'yicha 975 sonli qarorda 2-chi va 11-chi bandni ham o'qitib akam deyapti. Yozib qo'ygan. Tadbir bo'yicha axborot bermayman. Navbatchilik qismi nomerini bera olaman, mashina nomerini. Qaror ko'rsatmalari yo'q. Shu bo'yicha kameralar oldida haydovchi nomerini rastlashtiryapti. Haydovchi imzo chekishdan bosh tortgan. Bo'ldi. Sizlar shunga xolisizlar imzo chekishga bosh tortishga. Bakoy bor. Bakoyni oldida ko'ryapsiz, nima bor? Rezinka sal. Rezinka sal ishdi. Kilerlangan. Ha, mana. Skuchlangan bakoy ko'ryapsiz? Yo'q. Ha, ko'ryapsizlar? Ha, yo'q. Bo'ldi, majburiy yozuvchi xolossizlar. O'sha bo'yicha bitta dalolatnoma tuzaman ishtiroklaringda. Ismingiz? Oleg. Oleg mi? Oleg mi? Oleg. Uch so'z. Dmitriyich. No comment. Aytgan shuni. Ya xo'p, o'chirsin dokumentlarni. Akajon, men ularga aralashmayman. Mana tasvir. Xo'p, buni olmasin, mana men bundan tursin bo'ldi. Ko'ringlar, dokumentni. Hammasi tushdi. Hujjatlar shunda ko'rsatdinglar hammasi. Hammasi tushdi. Hozir kirish taqilgan yo'l belgisi ko'rdinglar? Kirish taqilgan yo'l belgisi bor, hozir foydamiz qo'ydinglar. Keyin safar izomas foydamiz bo'lsinlar. Bo'ldi, aka. Sonra ko'rib berasiz hozir. Yo'l harakati qoidasining 3-1 yo'l belgisi amal qilmay harakatlanib ketyapti. Ya'ni kirish taqiqlangan yo'l belgisida harakatlanib ketyapti. 27 avtobus. No comment. Darın koyuna ne var? Değil mi? Mükümmel sayı yok. Üçüncü nabatta hizmetke, hizmet nabatke düştü. Hizmet devamı da. Hızlılık ihtimalinde, Cintar Rüsümü, Nuri Yedik, Hızlılık Maşinası'nda, Hoca'da tekşir maksatı tutuldu. Haydavacı, inspektörü, konuyu talebi, bu isimlerinden hareketini devam ettirdi. Ve biz görürken çoğu tadı neticesinde, Afturban Toklaş işareti yerişlik yoksa haydovchini hujjatni tekshirganda va ichkarlik haqida shubha tug'di bizda va belgilangan tartibda tibbiy ko'rikka olib kelgandik. Tibbiy ko'rikda ichkarlik holati aniqlandi va vaqtincha vaqtlari jarima maydoniga qo'yiladi. No comment. Hop, mana hujjatlaringiz bom hozir qanaqa qilyapsiz bu yoningizda? Mashina o'g'irlab kelmayapsizmi? Shu maqsadda tekshirish. Hozir yo'q. Strategiyaga olib chiqib kelyapman. Hop.
Hazırınızda hücretleriniz bu işe geliyor. Ben de fayda için. Bu blank kuruluyla çıktılar. Şimdi? Муфлин, чтобы вода бурлила. Ян, я вот, динами, плеварин, характер, ты это хмей, хана будет. Гезда, узис будет зима. Муфлин, вот такой. Нурбан, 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 Дуйте, чтобы вода бурлила вот здесь. Вот тут фуляем вам с хамидой. Фуляйся, омиле. Фуляй, омиле, окей? Мы ролда махсам, кен мэр. Вот ты мэр ролда, ролда махсам. Ты за сфот, мэр обзэ. Отказ бэк тарф. Мэр ролда махсам, мэр. И чего она пайда гиот кен зигер? Кем мэр ролда? Сэр, сэр ролда иди. И сьон гэлэр гэжам бар, уны сфот мэр, уны ана хоатар. Я гуэта трин, чё тохта трин. Не будет сидуть? Будет сидуть? Qonunda oldida ichgan bilan baqaror javob berasiz lekin. Sudga berdingmi bu? Yo, shunda ham sudga chiqib ketadimi atrofda? Men prosta sizni ogohlantirib qo'yayapmanda. Obihayot ko'chasi bo'ylab harakatlanib kelayotganimizda Aysel qarshisida Nexus 3 avtoulovi sirena chalib o'zimizni tortdi. Uni to'xtatib tekshirganimizda hujjatlarni tekshirayotgan vaqtimizda haydovchi og'zidan spirtlikda anqib turganligi aniqlanganligi uchun tibbiy ko'rikka taklif qilindi. Tibbiy ko'rikka keldik, mana o'tkazdik haydovchini. Tibbiy ko'rikdan bosh tortdi o'zlari, mana ani o'qimasdan ichganligini tan olmayaptilar. Haydovchi hozircha qonuniy rasmiylashtirildi bu. Avtoulov jarima maydoniga qo'yiladi.